ko'zimning yoshlari yuvib uborni. Yig'lagim kelgandi o'shanda ichdan. Ayta olasanmi, esingda bormi, qanday sharob edi men ichgan? Qancha sovuq suvga yuzimni chaydim, shunda ham ko'rinar ranglar faqat oq. Boshim aylanmasa mast bo'lmasaydim, bu dunyoda qolmasdim uzoq. Aytsam ishonmaysan, borman hali ham. Yelkamga yuklangan to'rt fasl, to'rt qish. O'zi bo'ladimi 40 yil naridan eng og'ir yurakni ko'tarib kelish. Charchadim. Og'riqlar ko'ksimga botdi. Bu holda dunyodan o'taman qanday? Yuragim to'xtadi bir zum hayotning qo'rqinchli joyiga yetib kelganday.